endi savol tug'iladi masalan hadislar borku kimning qalbida zarra og'irligida kibr bo'lsa jannatga kirmaydi qotiur rahm qarindosh urug'chilik rishtalarini uzgan odam jannatga kirmaydi shu ma'nodagi hadislar bor to'g'rimi ha, bu yerda esa farzni bajarib halol haromni rioyasini qilsa jannatga kirib ketadi deyilyapti bu hadislarni qanday jamlaymiz buni ikki xil tushunish mumkin birinchisi o'sha halol harom masalasiga shu ki ham kiradi kibr harom qalbdagi ki harom undan saqlanish kerak edi demak u halol harom masalasida nuqsonga yo'l qo'ydi aytilgandek martabani topolmadi topolmadi demak o'z öz o'zidan u jannatga kirmasdan do'zaxga tushishi mumkin yoinki yani boshqa amallarda ham shu ikkinchi bir ma'noga ko'ra hadislarda izohi aytilmasdan gap qisqa qilinadi ta'sir kuchli bo'lsin uchun jannatga kirmaydi qotiu rahim qarindosh urug'chilikni aloqasini uzgan jannatga kirmaydi qalbida zarracha kibr bor odam deyish bilan kibrni quvib chiqarish bor lekin hadisni ortida izohi bor illo olloh kechirsa yoki do'zaxga tushib o'sha kibriga yarasha jazoga olsa keyin poklanib keyin keladi mana bu izoh hadislarda har, har birida aytilavermaydi umumiy qoida umumiy qoidani hadb eslanmaydi va nut ya'ni anan, xutbaning qoidasi shu kishiga zehniga yaxshi singadigan uslubda so'zlash kerak uni izohlab quvvatini ketkizib yumshatib qo'ysangiz kishilarga u qilingan ma'ruzaning ta'siri samarasi bo'lmaydi lekin hadisni ilmiy ma'noda o'rganish uchun biz hozir buni zikr qilyapmiz hadisni ilmiy ma'noda tushunish uchun jannatga falon ishni qilgan odam kirmaydi degan hadislar mana shu ma'noda ya'ni gunohi kechirilmasa yuvilmasa kirmaydi gunohi kechirilgach yoki do'zaxga tushib jazosini olgach poklanib keyin kiradi yoki yani mana hadis shariflarda farz amallarsiz ham jannatga kirish va'dasi bor man manqola la ilaha illalloh muhlison holjanat kim chin ixlos bilan la ilaha illalloh muhammad rasululloh desa jannatga kiradi hech qanaqa amal shart qilinmayapti lekin muxlison degan qo'shimcha o'zi boshqa hamma amallarni o'z ichiga oladi ya'ni o'sha şey, la ilaha illallohga yarasha amal ham qilsa degan ma'no tushuniladi yoki yani maqoli mamata al qoi la illaha illalloh kim la ilaha illalloh degan gapni mana shu gap bilan vafot etsa jannatga kiradi bu yerda esa hadisda farz halol harom masalalari qo'shilyapti qanday tushunamiz u la ilaha illalloh bilan ketsaki jannatga kirish haligi yo'sinda agar alloh subhanau va taolo gunohlarini kechirib yuborsa kirishi mumkin ikkinchisi do'zaxga tushib oladiganini olib nasibasini poklanib keyin jannatga kiradi ya'ni do'zaxda abadiy qolmaydi bir kun emas bir kun jannatga kiradi degani rasullkam alayhisalotu vassalomning hadislarida bu ma'nolar ta'kidlanadi bir hadislarda keladi men sizlarni ichida ichingizdan do'zaxdan oxiri chiqib jannatga kiradigan kishini ham bilaman u do'zaxdan emgalab chiqib keladi yoinki ko'ti bilan sudraib keti bilan sudralib chiqib keladi alloh olloh va taolo unga jannatdan joy beradi kir jannatga kir kirsa jannatda hamma joy egallangan chiqib yo olloh jannatda joy yo'q kir joy bor jannatda kiradi kirsa yana jannatdan joy topa olmaydi yana qaytib chiqib ey parvardigor sen meni ustimdan kulyapsanmi jannatda joy yo'qku ki. yo'q kir senga joy bor kirsa o'shanga yer yuzichalik yoki u'ning o'n barobarchalik joy beriladi jannatda va u jannatda eng maydoni joyi kichkina odam bo'ladi ya'ni alloh subhana va taoloning qudrati karami keng ana shunday bo'lib oxiri bo'lsa ham jannatga kiradi modomiki la ilaha illalloh muhammadu rasulullohni qalbida mustahkam qilib mustahkam ushlab eson omon iymon bilan ketib olgan bo'lsa shuning uchun doim duo qilish kerak parvardigor <laughs> huzuringga iymon bilan yorug' yuz bilan borishni nasib qilgin amalni qilsangizu qancha harakat qilsangizu lekin olloh aslasin bir <laughs> og'iz gap bilan siz iymoningizga putur yetkazib yoki shubha bilan allohni huzuriga ravona bo'ladigan bo'lsangiz u oqibat chatoq bo'ladi sh demak ha hadis sharifdan demak ma'no shuki agar mabodo boshqa hadislarda falon amal bilan falon amal bilan kishi jannatga kirolmaydi desa demak o'sha amal kechirilmaguncha kirolmaydi yoki yani o'sha amalning jazosini olmaguncha kirolmaydi deb tushunamiz la illaha illalloh bilan jannatga kirib ketadi degan uni muqobilidagi hadislarni ko'rganda undi ham shu ma'no olloh kechirib yuborsa karamiga olsa yoinki jazosini olgandan keyin jannatga kirishi mumkin